Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Toshkent shahar ichida assortimentda baliq narx-navolarga qiziqayotgan obunachilarimiz bor edi. Hozir assortimentda baliq narxlarini bitta sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Har kuni postimizda sifatli va arzon mahsulotlarning narx-navolarini qo'yib boryapmiz. Bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni sizlarga yaxshi ma'lumotlarni berib boramiz. Nech pul sazanlar ekan? 110 ming bo'ladi. Bular 100 ming bo'ladi. Kilosi 110 ming. Katta bo'lgani uchun qimmat. Maylari bularning 80. Bu 5,5 kilo chiqadi ikkitasi. Ikkitasi 5,5. Sudakingiz nech pul? 90 ming. 90 ming, bu. Mana bu kichkinasimi bu? 75 ming. Bunisi 60 ming, bu 55 ming. Bu 60, mana bunisi 55, Chinozniki 40 ming. Nech pul tasdiqlabingiz? Tasdiq mana bu 42 ming, 40 beraman. 42 mingdan. Nech pul o'ylan balig'ingiz? 65 ming. 2 kilogacha bo'lgani 65, 2 dan tepasi 75. Kattasi 125. Ha, maydasi 75, Mana buningiz nech pul tasdiqlabingiz? 75 ming kilosi. 75 dan. Piyostringiz nech pul? 55 ming. 55 dan. Tasdiqlabingizchi? 45 dan bu. Mana maydaroq sazanlaringiz nech pul? 60 ming. Mana bu ham Daryodan keladi. Bu nech pul ilon balig'ingiz? 60 mingdan. Laqqalar 25 ming. Sazaningiz nech pul? 50 ming. Maydarog'mi? Piyostringiz nech pul? 45 ming.